Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga obuna bo'lishni va videolarimiz ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent metrosidan video lavha tarqalgani, unda 13 yoshar voyaga yetmagan qizaloqqa yoshi 30 lar atrofidagi erkak shirqimlik qilayotgani aks etgan haqida xabar bergan edik. Ushbu video lavha va qizning onasi murojaati asosida erkakka jinoiy ish qo'zg'atilgandi. Nihoyat sud bo'lib o'tdi va aybdorga hukm o'qildi. Joriy yilning 2-dekabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudida sudlanuvchi KSH 1989-yilda tug'ilgan Toshkent shahrida nisbatan jinoyat ishini ko'rib chiqish bo'yicha yopiq sud jarayoni nihoyasiga yetgan e'lon qilingan sud hukmiga ko'ra, KSH joriy yilning 18-sentyabr kuni Toshkent metropoliteni poyezdining vagonida voyaga yetmagan qiz bolaga nisbatan nojo'ya harakatlar qilgan bo'lib, Jinoyat kodeksining 129-moddasi 16 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar qilish birinchi qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topildi.